Assalomu alaykum, kanalimizning qadrdon muxlislari. Jigar og'ritsa, agar kishi jigar xastaliklariga chalinsa, albatta shifokorga murojaat qilishi kerak. Shifokor bu xastaliklarni davolashda kerakli dori-darmonlarni buyuradi. Bunda xalq tabobatida to'plangan tajribalar ham asqotadi. Shu bois hukmingizga bir necha dorinomalarni havola etamiz. Jigar og'rig'ida 3 litr sut, 1 kilogramm shakar, 50 gramm xamirturush olinadi. Ular aralashtirib 10 kunga bijg'ishga qo'yiladi. Bijg'ish jarayoni to'xtagandan so'ng tvorogli massa tashlab yuboriladi. Ajralib chiqqan suyuqlik ovqatlanishdan 10 daqiqa oldin kuniga 2 osh qoshiqdan qabul qilinadi. Bu malham tugaguncha ichiladi. Keyin 10 kun tanaffus qilinadi va davolanish muolajasi yana 2 marta takrorlanadi. Davolanish davomida achchiq, tuzli, dudlangan taomlar iste'mol qilinmaydi. Gepatitda. Gepatitning oldini olishda va davolashda asalli asalari suti yaxshi naf beradi. Buning uchun 30-50 gram asalga 1 osh qoshiq asalari suti qo'shiladi. Obdan aralashtiriladi hamda ertalab va kechqurun qabul qilinadi. Bu malham jigar qurishida yaxshi naf beradi. U jigar hujayralariga ijobiy ta'sir ko'rsatib, a'zoi tananing himoya kuchini oshiradi. Salomat bo'ling.